Айсты тамашабиллар, ассаламу алейкум. Лондондан BBC Өзбекнің навбаттаги дүнио дастурыны башлаймыз. Бүгінге мавзуларымыз. Калашников автоматыны технология ускуналары билан замонавийлаштырган Россияны нима үчүн танқид остига олмоқдалар. Afg'oniston shimolida o'zbek urf-odatlari va an'analarini saqlab qolib, ommaviylashtirishga urinayotgan ayollar. Va braziliyalik qo'lsiz balerina Vittoriya Shuhrat hikoyasi. Bugungi lavhalarimizning dastlabkisi Yamandan. Birlashgan Amirliklar tashkilotiga ko'ra, u yerda jahondagi eng dahshatli insoniy inqiroz ro'y bermoqda. Necha yillardan beri davom etayotgan ichki urush oqibatida mamlakat aholisi yaqin orada insoniyat tarixidagi eng fojiali, keng miqyosli ocharchilikka yuz tutishi aytilgan. Ayni shu manzarada yamanlik norasidalarning taqdirini tasavvur qilishingiz mumkin. Ammo ularning matonati kattalarnikidan qolishmaydi. BBC muxbiri Orla Gerin ko'zi ojiz bo'lishiga qaramay, bilim olib kezi kelganda tengqurlarga o'qituvchilik qilayotgan bolakay haqida hikoya qiladi. Bu mitti oyoqchalar uchun mashaqqatli yo'l. Ammo ular har tong Tais chekasidagi ushbu vayronalardan oshib maktabga yo'l solishadi. Mana bular esa o'quv qurollari yu jihozlar. Shu yaqin atrofda qulf kalit qilib saqlanadi. Ertalabki yig'in. 9 yashar Ahmad boshchilik qilmoqda. Al-Wahda boshlang'ich ta'lim maktabi 2016-yil Husiylar ishg'oliga qadar mintaqaning eng ilg'ori edi. Keyin jang maydoniga aylandi. Yana qaytarib olindi va yana maktab bo'lib xizmat qilmoqda. Ammo ayrim kunlar bolalar kun bo'yi o'qituvchilarini kutishadi. Hukumat yillardan beri ustozlar aksariyatiga maosh to'lamagan. Mana bu sinfda o'qituvchiga o'rinbosar bor. Ahmad ko'zlari ojiz tug'ilgan, ammo eng yaxshi o'quvchi ham u. Tartibni saqlab turadi va bir kun kelib o'zi ham o'qituvchi bo'lishni orzu qiladi. Hozirgi orzulari esa bir dunyo. Yangi maktab istaymiz. O'rindiqlari, eshiklari, derazalari, chiroqlari va batareyalari yangi bo'lsin. Muhimi ular ishlasin. Tepa qavatni qayta qurishsin. Shamol va quyoshni to'sish uchun eshik kerak. Men uchun eng osoni Qur'on va ilm fan darsi. Men bolalarga o'zim bilganlarimni o'rgataman. Asal madda indi Qur'on va ilm. يا ما ليش قص قرون اللي حبطه أحمد بون ماني نوازة هذا هذا رصاص بوم آتشما بون دائم اشتامز بعضن پارتلاشلر بعضن آتشما بو آوازنی اشتم ایند اولسام کرکتی بولیمان Bir kuni biz darsda o'tirgandik. Boshimiz uzra raketa uchib o'tganini ko'rdik. O'sha kuni qo'rqdik, uyga ketdik. Jang jabhasimi yoki yo'q, darslar bu yerda davom etmoqda. O'qituvchilarga ko'ra, urush bolalarni chidamli qilgan. Dars qoldiradigan kunlar kamdan-kam bo'ladi. Aynan hozir ular har qachongidan ham ko'proq bilim olishni istashadi. Mana bunday vayronada dars o'tish oson emas. Ammo maktab rahbari Jamila Al-Bafiyga ko'ra boshqa tanlov yo'q. Yo biz ta'lim berishni to'xtatamiz va bir avlodni boy beramiz, yoki urushga qaramay, o'z ishimizni davom ettiramiz. Biz ikkinchi yo'lni, xavf-xatarga qaramay, bu avlodning kelajagini tanladik. Maktab vaqti tugadi. Ahmad va uning o'zi kabi ko'zlari ojiz singlisi Fatima yo'lga tushadi. Ahmadning do'sti yo'l boshlaydi. U do'stini avtomobilim deydi. Ahmad qoqiladi. Ammo bilim olish yo'lida qoqilmaydi. To'xtamaydi.
Harbiy aslaha tarixida eng ko'p foydalanilgan qurollardan biri Kalashnikov avtomatining yangi turini ishlab chiqqani uchun Rossiya tanqidlarga uchramoqda. Zamonaviy texnika asboblari bilan jihozlangan yangi turdagi bu o'q otar qurolni, shuningdek, video kamera, Wi-Fi va Bluetooth jihozlari orqali smartfon bilan hamohanglashtirish mumkin ekan. Bu kabi qurol nima uchun tanqidga uchramoqda? Tafsilotlar lavhamizda. Bu yuqori texnologiyali miltiq asl qurol tashkilotlarini xavotirga solmoqda. Uning video kamerasi, Wi-Fi, GPS va Bluetooth bor, hamda smartfonga ulash mumkin. Ushbu avtomat namunasi yaqinda qurol yaroq ko'rgazmasida namoyish etildi. Bu quroldan ko'ra ko'proq ilmiy fantastika mahsulotiga o'xshab ketadi. U qator qurol qundog'ining ichiga bir necha jihoz o'rnatilgan. Asl qurol guruhlar Kalashnikov shirkatini tanqid qilmoqdalar. So'nggi yillardagi ko'plab ommaviy otishlarda hujum qurollari muhim rol o'ynagani shundan dalolat beradiki, an'anaviy otish o'yinlari uchun bu qurol turining zarurati yo'q va tinch fuqarolarning qo'lida u juda xavfli narsaga aylanishi mumkin, deydi qurol nazorati tarmog'idan professor Peter Squire. Shirkat rahbari Dmitriy Tarasov aytishicha, bu qurol gadjet bilan tug'ilgan va gadjetsiz hayotini tasavvur qilolmaydigan insonlarga mo'ljallangan. Uning o'z ekrani va fleshkart suqadigan joyi ham bor. Bu xuddi video o'yinlardagidek, yana nechta o'qi qolganini ham ko'rsatib turadi. Avtomat qurollar oxirgi yillardagi ko'plab ommaviy qirg'inlarda qo'llanildi. Xususan, Yangi Zelandiyadagi masjidga hujumda avtomat bilan 51 musulmon otib o'ldirilgandi. Hujumchi o'z qatl-omini internetda jonli efirda ham namoyish etgan. Ushbu hujumda Sora Qosimning otasi Abdul Fattoh ham halok bo'lgandi. Qurollar virtual reallik o'yinchog'i emas. Ular real hayotiy oqibatlarga olib keladi. Dunyoda bunday qurolga o'rin bo'lmasligi kerak, deydi Sora. BBC avtomat borasidagi xavotirlarga munosabatini Kalashnikov shirkatidan so'radi. Biz qurol sotib olishni o'ylab ko'rmagan zamonaviy insonlarga otish sportida qatnashishlari mumkinligini va xuddi yuguruvchi o'zining yurak urishini kuzatganidek, bu gadjetda ham o'z progressini kuzatib borishi mumkinligini ko'rsatdik, deyiladi shirkat bayonotida. Ko'plab mamlakatlarda avtomat qurol savdosi taqiqlangan. Bu degani, yangi Kalashnikov avtomati uchun bozor katta emas. Eng katta qurol bozori bu Qo'shma Shtatlar. Lekin Qrim bosib olingandan keyin AQShga Kalashnikov eksporti taqiqlandi. Shu bois asosiy bozor bu Rossiyaning o'zi bo'ladi. Yangi qurolni ixtiro qilish va sotish bilan Kalashnikov biror bir qonunni buzgani yo'q. Rossiyada tinch fuqarolarning o'q otar qurolga egalik qilishiga doir qattiq tartib amal qiladi. BBC'ning dunyo dasturini davom ettirib, Markaziy Osiyoga yo'l olamiz. Chegaraning ikki tomonida yashayotgan bir millat. Afg'onistonlik hamkorimizning mamlakat shimolidan tayyorlagan lavhasini tomosha qilsangiz, bu ibora mubolag'a emasligi va urf-odatlar neqadar yaqin ekanligiga shohid bo'lasiz. Milliy qadriyatlar, urf-odatlar hamda an'analar millat yuzi sifatida ta'riflanadi. Afg'oniston shimolidagi o'zbek jamoasi ayni ana shu an'analarni qayta tiklash va asrashga harakat qilmoqda. Shibirg'on shahridagi o'zbek va turkmanlarning maxsus tadbiridan BBC muxbiri Fazl Ahmad yolg'iz lavhasi. O'zbeklar o'z yurtlarini ona allasi taralgan beshik izlari chezilgan zamin sifatida ta'riflashadi. Shibirg'ondagi millat mehmonxonasida o'tkazilgan tadbirda ham shunga urg'u berishga harakat qilindi. Asosan ayollar ishtirokida o'tgan tadbirda o'zbekcha va turkmancha qo'shiqlar ham yangradi. Ona til ulug'landi. Ikki davlat Afg'onistonning aksar viloyatlarida mana bunday mahfilni o'tkazish juda qiyin. Lekin Shibirg'onda mana yuzlab ayol ishtiroki bilan bu mahfil o'tkazildi. Bundan asosiy maqsad esa o'zbeklarning rasm va rivojlari va eski an'analarini namoyish etishdir. Ayni tadbir
o'zbeklar va turkmanlar milliy an'analarini ko'z-ko'z qilish uchun bir imkoniyatdir. Kelinda qo'lini unga uradilar, biriga uradilar, yoqqa uradilar, shakarga uradilar, keyin hamisha shirin bo'lib yursin. Unga uradigan hamisha rizqi ro'zilik bo'lib yursin. Unga qo'lini uradigan yana qaynasa yo qaynotalari hamisha yaxshi-yaxshi shirin-shirin nonlarni pishirib bersin deb. Endi esa oyoq bosishga navbat. Kelinmi chaqqon yoki kiyovmi? Endi shu mana biradiki, aytadi, agar kelin kiyovda oyog'ini bossa, kiyov kelinidan zo'rroq. Ha, mana agar kelin oyog'ini bossa, kelinni ko'sh qiladiki, kelin tezroq kiyovda oyog'ini bossa, kiyov ko'sh qiladiki, kelin oyog'ini chunki tezroq bo'lsa. Bu ikkovi o'rtasida bir musobaqaday bo'ladi. Har qaysi bo'lsa, sarof tashvi qiladilarki, o'rinmas bo'ladi deb. Lekin bu yerda kiyov bossa, kelinni bosmaydi. Yo'q, kelin bichdagina sharminda. Qatnashuvchilar bunday urf-odatlar osta-sekin yo'qolib borayotganidan afsus bildiradi. Ammo men bilan suhbatda bo'lgan ayollar bunday urf-odatlarni qayta tiklashga bel bog'lagan. Bundan adafimiz bu ediki, bizlarni o'tmishda naqadar bir boy madaniyatga ega bo'lgan xalqmiz va buni dunyoga ko'rsatish. Ko'pincha barnomalarda, bayramlarda xalq o'z milliy kiyimidan istifoda qiladi. Hattoki ulka poytaxtida biz shohidmizki, boshqa millatlar ham bizning kiyimlarimiz, bizning farhangimizga aloqa ko'rsatadilar va undan istifoda qiladilar. Tadbir so'ngida qoshiq raqsi. Davra o'zgacha jonlandi. Qoshiq raqsini Afg'onistondagi nafaqat o'zbeklar va turkmanlar, balki boshqa millatlar ham yaxshi ko'rishadi. Afg'onistonlik o'zbeklarning raqsidan so'ng boshqa bir turdagi raqsga to'xtalib o'tamiz. Braziliyalik Vitoria Bueno tug'ma nogironlik bilan dunyoga kelgandi. U mutlaqo qo'lsiz tug'ilgan. Lekin shunga qaramay hozirda 16 yoshda bo'lgan Vitoria balet raqqosasi bo'lishni orzu qiladi va allaqachon bu yo'lda anchayin muvaffaqiyatga erishgan. Uning balet raqslari tushirilgan videolari ijtimoiy tarmoqlarda o'ta ommabop. Va bugun bizning dasturimiz orqali siz ham raqqosaning mahorati bilan tanisha olasiz. Tanishing, Vitoria Bueno, Balet Akademiyasi osmonidagi yangi yulduz. Qo'lsiz, ammo mohir raqqosa. Braziliyalik yosh balerina bugun ko'pchilikni ilhomlantirmoqda. Men uchun qo'llarim shunchaki bir qism. Ularni go'yo o'z o'rnida turgandek nigohim bilan kuzataman. Ammo qo'lsizlik qiyinchilik tug'dirmaydi. Ularga hatto ehtiyoj ham sezmayman. Vitoria raqs unga kuch-quvvat baxsh etganini aytadi. U boshqa raqqosalarga ham yordam beradi. Bozorlik qiladi, pardoz andozida ko'maklashadi. Ko'cha aylanganda odamlar kelib, uning yengini ko'tarib qo'liga qarashadi. Qizimning nogironligini o'ylab qo'rqaman. Ammo odamlarning unga munosabati meni ko'proq qo'rqitadi. Instagramda 150 mingdan ko'proq o'quvchisi bor Vitoria boshqalarga o'rnak bo'layotganidan xursand. Mening raqs tushishim nogironligi bor odamlarni ruhlantiradi. Ular nogironlik shunchaki arzimas narsaligini ko'rishadi. Biz undan ustunmiz. Orzularimiz sari intilaverishimiz kerak. Shu bilan BBC'ning Dunyo dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Dasturni va mavzularimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalarida kuzatib boring. Veb sahifamiz ham bbcuzbek.com. Kelgusi hafta BBC dunyosida uchrashguncha.